Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. MTV shouning navbatdagi soni yana efirda. Assalomu alaykum. Izzat aka, labbay. Hozir mana vaqtni hamma qadrlaydigan bo'lib qolgan-ku. Albatta. Hamma shoshgan qayoqqadir, hamma nimadir ishlarim bor, bir narsa rejalarim bor. Gapirmay, juda ham. Men hozir men sahnaga chiqishimdan oldin telefon bo'lib qoldi, shunda bitta narsani tushundim-da. Vaqt tejashning eng yaxshi usuli sizga agar kimdir telefon qilsa, shunda telefonni olishingiz bilan, "Allo, tez-tez gapir, batareykam o'tiryapti" deb boshlash kerak. Nima uchun? Shunda anu hamma ortiqcha gap so'zlarni yig'ishtiradi-da, "Qalaysan, yaxshimisan, uydagilar yaxshimi, charchamayapsanmi, choyxonada ko'rinmading" demaydi-da, maqsadga o'tadi, 100 ming so'm berib tur, bo'ldi. Shuning uchun har soniyani tejash maqsadida gapingiz bormi? Qisqa-qisqa, londa-londa tushuntirib, tomoshabinlarni ham vaqtini olmasdan dasturimizni boshlaymiz. Boshlaymiz. Aziz teletomoshabinlar, bugun sizni kayfiyatingizni ko'tarish uchun biz bilan birga Ulug'bek Xalikov boshchiligidagi bir guruh professional sozandalar xizmatda. Boshladik. Mirshakar, bugungi yangiliklar bilan bir tanishtirsangiz bizani. Izzat aka, yangiliklarning kattasi bugun biz yangilik o'qimasligimizda. Bugun yangilik o'qimaymiz. Hech qanaqa yangilik yo'q. Bu ham yangilik, aslida olib qaraganda. Har safar chunki har xil yangiliklar bilan muxlislarni boxabar qilardik. Bugungi yangiligimiz yangilik yo'qligi. Yo, yangiliklar bor, yo'q emas, faqat ularni bugun o'qimoqchi emasmiz. Chunki ha, kelishdik. Bugun taklif etgan mehmonimiz juda ham shijoatli inson, juda ham iste'dodli inson. Shuning uchun tezroq ularni studiyamizga chaqirib tezroq suhbat qurish ilinjidamiz. Shijoatli, serg'ayrat aktrisa, san'atkor, xonanda va o'zini shaxsiy do'koniga ega bo'lgan. Yana bu xonandamiz yana bitta yaxshi odatlari bor. Rasmga tushishni juda ham yaxshi ko'radilar. Shuning uchun hattoki pasportga ham 18 marta navbatga turib, 18 marta rasmga tushib, keyin pasport olganlar. Kutib oling, Munisa Rizayeva. Marhamat. Man yoriman bor, man bor. Yurishni ishlamam, man bor. Munisa xon, xush kelibsiz. Rahmat. Marhamat, bizni MTV dasturimizni choylardan ichib bahramand bo'lib o'tirasiz. Bo'ldi. Kayfiyatlar? A'lo darajada. A'lo darajadaligi, lekin yuzingizdan ko'rinib turibdi. Shu mirshakarni ko'rsam nastroyim ham ko'tariladi. Mana mirshakar ismini o'zi kayfiyat ko'taradi-da. Shakar bolada o'tirishini qarang. Bitta ko'zmi, to'rtta ko'zmi? Sizga nechta ko'rinyapti? Beshta. Bo'lmasa sizga ham achki kerak. Yo, albatta, sizni ko'rsam mana ham kayfiyatim ko'tariladi, nimagadir bilmadim, o'zidan o'zi qanaqadir aurangiz bor, qanaqadir energetika bor, energetika bor. O'zingizdan izlucha chiqib turasiz-da energiyani. Qalaysiz, o'z yaxshimisiz, ishlaringiz, uydagilar? Yaxshi, yurimiz sekin-sekin. Qachon sizdan nima yangilik, nima ashula? Munisa xon, endi bizani albatta, bizani ham muxlislarimizni ham teletomoshabinlarni sizdan bo'layotgan yangiliklar albatta qiziqtiradi. Agar imkoniyat bo'lsa, ikki og'iz shu oxirgi yangiliklardan bir boxabar qilsangiz. Oxirgi yangilik, o'zi bu yil konsert berishim kerak deb bermadim, sababi kam ashula. Ketma-ket hitlar chiqyapti shekilli, kam ashula bu nechta bo'lishi kerak konsert berish uchun? Agar kimda-kim sezmagan bo'lsa, bu yil Munisa Rizayeva konsert bermaganini sababi shu ashula kam ekan. Shu kamroq bo'ldimi deyman? Yo'q, nazarimizda yetarli. Endi o'zi aslida men reja qilaman deb, bir yil ichida reja qilaman, bitta ashulaga 3 oy, 4 oy beraman, chunki har bitta ashula bu kichkina bolachamiz deb o'ylayman. Shu uchun bolachani katta qilish kerak-ku. Uch oylik, to'rt oylik bolachi bo'lgandan keyin. Ashulani eshitgandan keyin uni hammasini hazm qilish kerak. Insonga yetishi kerak, to'g'rimi? Munisa, haligi sun'iy yo'l bilan emas, shlyager hit darajasiga olib chiqish haqiqatdan muxlislarni qalbidan o'rin olsa, ana o'shandagini muxlislarga mundoq qilib e'tiborga havola qilaman. Yo'q, siz bitta yaxshi yo'li bor-da. Nahotki sizga hamkasblaringiz aytmasa shuni. Gaplashib turasizmi boshqa ashulachilar bilan, xonandalar bilan? Gaplashib turaman. Kammi? Kamno. Siz o'g'rilang. Nima deysiz? Men eshitmayapman. O'g'rilang.
Zor bo'ladi. Yo'q, ey, o'g'irlamaymiz biz. 2-ta 3-ta konsert berasiz bir yilda. Yo'q, yo'q, biz o'g'irlamaymiz. Biz bu narsaga qarshimiz. Shuning uchun yo'q. Men o'ylaymanki, boshqa endi bilmayman qanaqa. Kamroq qildim-da, kamroq ishlar yaratdik. Ko'proq uxladim. Yo, uxlamadik, ko'proq ishladik, lekin kamroq ashulalar taqdim etdik muxlislarga. Gap sonida emas, haqiqatan sifatida. Ashulalaringiz kamroqmi, ko'proqmi, hamma juro. Biz o'zi aslida sifatiga ishlaymiz. Munisaxon, yangi 2017-yilda sizni nimalar kutyapti? Qanaqa yangiliklar, qanaqa o'zgarishlar? Keling, shunga ozgina qiziqib ko'ramiz siz bilan hozir. Sizdan so'ramaymiz, chunki siz ham biz ham bilmaymiz kimni nima kutayotganini. To'g'rimi? Endi to'g'risini aytsam, men hayotimda harakat qilaman, reja qilmaslikka harakat qilaman. Chunki mana bu safar 2016-yil, men reja qilaman dedim, reja qildim, lekin o'xshamadi. Shuning uchun reja o'zi aslida qilmayman, qilgim ham kelmayapti. 2017-yil avaram bor, hammasi Xudodan. Men bilmayman, nima bo'ladi ertaga. Lekin bugungi kunda taxminan ham qiziqtirmaydimi? Nimalar haqida o'ylaysiz, nima ishlar qilasiz? Qiziq albatta qiziqtiradi va ko'p har xil g'oyalar bor, lekin uni amalga oshirish bu hammasi albatta rejada bor. Lekin qarang, reja tuzmaymiz. Sizga hech kim reja tuzmaydi, biz ham o'zimizga reja tuzmaymiz. Bo'lganicha bo'ladi. Lekin siz bilan hozir biz bir bolalikka qaytib, ketka o'yin o'ynaganmisiz? Qanaqa? Ketka. Albatta o'ynaganman. Xuddi shu o'yinni o'ynab ko'ramiz. Turba bo'lar. Xuddi shu o'yinni siz bilan hozir o'ynab ko'ramiz. Demak, Munisaxon, hozir siz bilan birgalikda ketka o'ynaymiz. Keling. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Don't let me hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Demak, Munisaxon, ketka o'ynaganda shunchaki o'ynamaymiz. Hozir biz harakat qilamiz. Endi bo'lganicha bo'ladi avvalambor, lekin harakat qilamiz. Kelasi yilda siz kim bilan duet kuylashingizni, yana shunga o'xshagan narsalarni aniqlashga harakat qilamiz ketka o'ynagan holda. Izatagadan iltimos qilamiz, siz navbati bilan o'tkazib turasiz. Birinchi bo'lib, demak, kim bilan duet kuylaysiz? Duet kim bilan kuylashlari haqida. Xo'sh. Mana sizga qo'llaroq qilib shoshmang, mana bunaqa joylari bor edi buni. Qarang. Mana. Siz navbat. Yo'q, men qilishim kerak, endi siz navbatingiz. Uring. Qani? Yo'q, o'xshamadi. Shoshmang, mana o'ynayapman. O'xshayapti. Mana muri. Bu ketka emas-ku sizga. Chunki siz bilib turibsiz, bu ketka emas. Bu sehrli ketka. Ko'rasiz hozir nimagaligini. Mana bunaqa joylari bo'lardi-da. Qara qildingiz? O'rganamiz hozir siz bilan. Siz navbatingiz. Bitta siz, bitta men. Qara qildingiz? O'xshamayapti. Bitta 3 ketsan demak. 1 3 teng. Agar kimdir kim. Farqimi, Gollivudda ham shunaqa bo'lganku, 1 2 u jonimda qolmadi kuch. To'pa to'g'ri. Op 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 op. Yo'q. Mashami? Nimaga aylanmadi? Mashami. Mashami, xo'sh. Qani kim aylanadi? Ya, qarang, surganingizdan foyda yo'q, to'g'ri urish kerak. Surganingizdan foyda yo'q. Bu sizni tasdiq etadi, Jahongir Fozlijonov. Bo'ldi, endi siz kim bilan aytishingizni aniqlaymiz. Demak, birinchisi Jahongir Fozlijonov. Mana. Demak, ajoyib ikkita variant, g'iromli bo'lsa ham ko'rsataveramiz. Krishtianu Ronaldo yoki Masha? Masha. Masha, demak, Masha bilan duet kuylaysiz. Olib qo'yamiz buni. Men Jahongir Fozlijonov. Men Zvezdalar bilan aytkim kelmayapti. Masha hozir mashhurroq, lekin Jahongir Fozlijonovdan. Voy, Krishtianu Ronaldo mashhurroq, chim Jahongir Fozlijonov. Ha, oxirgi gaplaridan keyin rosa mashhur bo'lib ketdi bu bola. Siz navbatingiz? Keyingisi. Qanaqa mashina oladi Munisa Rizayeva kelasi yilda? Qilolmayman, kichik. Qarang. Mundoq qilibdi mana. Aylantirib tashlaydi. Nima menda bo'lmayapti? Mana ko'rdingizmi? O, ikkalasi ham aylandi. Zaporojyeda yurar ekansiz.
Man mayli Zaporojyesda Munisa Rizayevaga Rolls-Royce. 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 Aylanmay qolgan variantimiz taksi Izzat aka. Orzuga. Manga ekan. Nima deydi? Orzuga etib yo'q. Orzuga ayb yo'q. Mayli etib yo'q, farqi yo'q. Sevgi. Sevgi. Demak, kelasi yil kim Munisa Rizayevani kim qo'lini so'raydi? Har yil kimdir sizdan qo'lingizni so'raydi. Ko'nikib qoldik. Qani bu yil kim so'raydi sizdan qo'lingizni? Qani? Xo'sh. Oo, Brad Pitt. Brad Pitt. Gap bo'lishi mumkin emas. Yaqinda o'zi ajrashib ketdi Anjelina Joli. Yaqinda ataylab ajrashdi o'zi Anjelina Joli bilan. Ataylab, hech narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda yana Munisa Rizayevani qo'lini so'rashi mumkin bo'lgan odamlardan mana Oqotdagi shahzoda bor edi. Buni ismi Abdurahmon Surxondaryolik. O'shan o'zini rasmi iltimos qildi shu konkursni qiling, men ham televizorga chiqay dedi. Hech pul berdi? Aytmayman. Kastim yarashibdimi? Juda ham. Bosh oyoq sarpa qilibdi desiz. Bosh oyoq sarpa qildi. Bir shakar. Janr, demak, hozir buni kelasi yilga qoldirmaymiz yoki yil davomida emas. Hozir qaysi janrda bizga xirgoya qilib berasiz? Mana shunaqangi kutilmagan shart. Boshladik. 3 ta janr nomi bor. Shoshmang. Qani, mana bitta urib ko'ray-chi, o'zi o'xshaydimi yo'qmi? Nima o'xshamayapti? Mana qani. Rep. Rep. My mix shake brings in the boys in the yard, but a lie is better than yours. Damn right, is better than yours. I can teach you, but I have to charge. La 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 la. It goes around and la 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 la. It goes around. My mix shake brings in the boys in the yard, but a lie is better than yours. Damn right, is better than yours. I can teach you, but I have to charge. My mix shake brings in the boys in the yard, but a lie. Ajoyib, ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir mana rep amalga oshdimi? Demak, Brad Pitt, Rolls-Royce hamda Masha ham amalga oshadi. Ilohim mana shunaqa farzandlar bo'lsin. Bo'lsin ilohim. Faqat haqiqiysi, bu faqat multikda Munisa xon. Bo'ldi. Faqat haqiqiysi bo'lsin. Demak, yangi yil siz uchun omadli kelishiga ishonamiz. Har birimiz uchun omadli kelsin. Rahmat sizga. Rahmat. Hozir bir narsa esimga tushib qoldi. Londonda o'qib kelgandingiz-a, ma'lumki. To'g'ri, to'g'ri. Mirshakar ham Londonda o'qimoqchi bo'lib yuribdi shu oxirgi paytlarda. Men Londonga shunchaki borib kelmoqchiman. Ha, shunchaki borib kelmoqchisiz. Endi shu Londonda o'qib turib, chet elda qolib ketayotganlar ham ko'p. Juda ham ko'p. Lekin Munisaxon Londonda o'qib kelib, aynan ijodini, faoliyatini o'zimizda olib boryapti. Shu haqida Londondagi o'qishlar qanday kechgan, qanaqa bo'lgan va bu yerda qiyinchiliklar bo'lmadimi? Shular haqida ikki og'iz gapirib o'tsangiz, agar Mirshakar o'qishga bormasa, mayli men o'zim bola chaqamni yuvarsam, balki menga asqotib qolar degan umidlarimiz bor. Endi kichkina paytimdan ota-onam shunaqa imkoniyat bo'lib qoldi. Ota-onam Londonga bizani jo'natishdi. 3 ta farzandimiz oilada. Va shu maktabda o'qiganman, maktabdan keyin kollejga kirganman, kollej bitirgandan keyin institutga kirganman. O'zi aslida ota-onam menga ruxsat berishmagan shu lechga. Va ota-onamdan bekitib, sekin ekzamen topshirib, imtihon topshirib, institutga kirganman, konservatoriyaga. Londonda konservatoriyaga kirganman. Ota-onam bilmagan, 5 yil o'sha yerda o'qiganman, lekin hech kim bilmagan. Mana juda ham axil oila. Ikkita universitetda bittada o'qiganman. Bittasi ertalab, ikkinchisi ishdaman derdim deb o'zim institutga kirardim. Institutda o'qib, endi o'tdi boshqacha. Sal. Xohlasang kirasan, xohlasang kirmaysan. Darsga. Darsga bemalol aytgan. Eng asosiysi, bu ekzamen. Ha, demak, ekzamen, imtihondan o'tsangiz bo'ldi. U sizning xohishingiz. Kirasmi, darsga kirmaysizmi, farqi yo'q ulaga. Eng asosiysi bu har 3 oy. Demak, davomat degan narsalar bo'lmasa ekan deb o'tda, keldi MB degan narsa yo'q. MB qo'yishmaydi. Bir tarafdan yaxshi ekan. Juda ham. Yo'q, nimasi yaxshi? Men umuman bormagan bo'lardim. Qani umuman bormasam yaxshi ekan-da. Imtihonga borib kelib yuraverardim. O'shancha yaxshi ekan-da, mana siz bormasangiz. Demak, men Londonga borsam, keyin bu yerda o'g'lim 2-institutga kirib olib, ha desa, ishlamadim deb yurmasam-ku. Shuncha xabardor bo'lib turish kerak bu yerda.
Hozircha siz London haqidagi suhbatingizni to'xtatib turasiz, Munisadan davomini eshitamiz. Asosiysi, asosiysi 5 yildan keyin zashita diplomi deydi. Diplom himoyasida. Ota-onamni chaqirganman. U zashita diplomi ham juda ham noanaviy bo'lgan. Diplom himoyasida noanaviy bo'lgan, chunki konsert bo'lgan. Konsertga chaqirganman, ashlayotganman. Va ota-onam tasavvur qilyapman lekin juda ham xursand bo'lishmagan. Rosa urushgan mana. Bizning oilada san'atkor chiqmagan, san'atkor bo'lish kerak emas deyshadi, keyin g'ururlanib yursak. To'g'ri. Undan keyin shu Angliyadan mani Toshkentga qaytarishdi. Chunki bu yerda mehmonxonani qurish kerak edi shu yerda. Shu uchun Toshkentga qaytdim, mehmonxonani qurdim. Mehmonxonaga qarab yurgan paytimda qarasam hech kim sponsorlik qilmayapti, odam yordam bermayaptilar, onam yordam bermayapti. Nima qilishim kerak? Fursatdan foydalanib pul topganman o'sha payt, shu uchun birinchi bo'lib turib. Shoshmang, shoshmang. Qanaqa topgansiz? Ko'chada ketayotgan paytda bir chemadan pul topmagandirsiz. Eng qizig'i shu joyi. Eng qizig'i joyi shu joyi. Qayerdan topdingiz pulni? Ko'p pul topmaganman, lekin oyligimga shu ashlamni yozib, axa-oxo paytlar. Axa-oxo bitta oylikka yozilgan shular. Endi u payt pulim yo'q edi. Eldor Qayumov bilan Jasur Badalbayev ketganman. O'sha pulim bo'lganda o'shanda sizlarga pul beraman. Hozir menga yordam bersangiz. Anaqa rasmiy ishongan. Munisa Rizayeva faoliyatini kreditga boshlagan xonanda ekan. Aldamayman, haqiqatdan juda ham qiynalganman. Boshlaganimda, lekin Xudoga shukr. Alloh shunaqa qilibdi. O'zicha mashi oxirgi o'zini kuchiga ishonib oxirgi pullarini tikib yuborgan odamga ham xudoyim berib yuborar ekanda. Albatta. Menda ham negadir shunaqa bo'lgandi. Gitarani sotib turib, o'shani puliga klip olganman. Birinchi klip. Men hech narsani sotmaganman. Boshida. Men hech narsamni sotmaganman. Siz ham ashula eting, siz ham sotasiz. Yo'q, ashula ham etmayman, hech narsa sotmayman ham. Lekin Eldor aka gap esimda, Eldor Qayumov ashula muallifi, gaplari esimda, Jasur Badalbayev bilan. Eldor aka bilan gaplashganimizda aytganlar, oldin demo variantini eshitganmiz ashulani. Buni men Munisa degan bitta qizga berdim ashulani. Zo'r aytdi. O'zi aslida og'im kelmagan bu ashulani, yoqmagan. Zo'r aytdi shu ashulani. Menga yoqdi qanaqa aytgani. Ishontirishganmi sizni? Bu hit bo'ladi deb. Urushganlar mana, urushganlar chiqib ketganlar studiyadan. Men ham chiqib ketganman. Bu inson bilan ishlamayman hech qachon deb ketganman. Undan keyin Ibrohim Ahmedov meni ma'murim bo'lgan. O'shandan keyin rosa urushganlar meni. Siz qayting studiyaga shu ashulani eting. Zo'r bo'ladi, men bu narsani bilaman. Yo'q, men aytmayman, qaytarib bering oyligimni. Yana bitta savolim sizga, qarang. O'sha paytlari siz endi boshlaganingizda esingizda bo'lsa, shunaqa yaxshi bitta ko'rsatuv bo'lardi. O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov boshlovchiligida Ozod shou degan. Siz kelgansiz mehmon bo'lib esingizdami? Unda hali o'zbekcha gapira olmasdingiz uncha yaxshi. Va'da beruvdingiz. Men bir yildan keyin o'zbekcha gapirishni o'rganaman. Lekin men hozir buni sezganim ham yo'q. Ko'rdingizmi, ishlashgan. Umuman bilmasdim. Umuman bilmasdim. Munisaxon o'zbek tilida menimcha uncha-muncha odamdan ma'mur degan so'z bor, administrator degan so'zni ma'murligini hozir men taqdim. Yo'q, ma'mur ismi administratorlar. Yo'q. To'g'rimi? Administrator degan so'zni ma'murda ishlatib o'tib ketdingiz-da. Men o'sha so'z administrator nima bo'lish kerak deb taxminlab o'tiruvdim. Almashib olinglar. Harakat. Sizga yaxshi boshlovchi. Yo'q, yo'q. O'zbek tilini men ham demak o'rganishim kerak ekan. Hozir o'rganamiz birgalikda. Sizni qanchalik o'rganganingizni sinab ko'ramiz hozir. Bo'ldi. Qiynalmadingizmi o'rganishga? Qiynaldim, lekin O'zbekistonni ijod qilmayman shu uchun. Munisaxon, demak, birinchi savolimiz o'zbek tilidan test siz uchun. Test. Test, birinchi savol. Ko'lanka nima? Nima? Ko'lanka. Ko'lanka? Javoblar bor? Lanka. Yo'q. Lanka ikkinchi bo'g'in. Ko'lanka. Shri Lanka. Zora, Shri Lanka. Endi ko'ga o'ylang. Ko? Ko. Ko'lanka bitta so'z. Javoblar: idish, kiyim, soya. Idish. Aldingiz. Noto'g'ri, to'g'ri javob soya. Suz xotin, suzma xotin, ko'lankasi, maydon xotin. Kim aytgan uni? Buni Surxondaryo, voha, butun o'zbek xalqi aytgan folklor qo'shiq bu. Endi muallifini ayta olmayman sizga. Bo'ldi. Eldor Qayumov emas. Keyingi so'z. Quralay nima? Quralay. Quralay. To'ppa to'r topdingiz. Nima quralay? Javoblar. Qora rang, meva, hayvon. Meva deb o'ylayman. Noto'g'ri o'ylaysiz. Bu ohuni
bolasi quralay deyiladi. Oxu ko'z, quralay ko'z. Keyingi savol. Bunga aniq javob bilishingiz kerak. Tirikchilik nima bu? A javob: 1000 so'm qo'shuv kam. B javob: baxila 500 so'm. D javob: bir roga 450. Baxila 500 so'm. Demak, bir roga 450 emas. Qaysi savol javob to'g'rimi? Javob hammasi to'g'ri, tirikchilik, tirikchilikning aybi yo'q. Javob hammasi to'g'ri. 500 so'mdan sotsa ham bo'ladi, 450ga. Bir roga borsa ham bo'ladi. Yo'q, oxiri kerak bo'lsa tekinga ham borib beramiz birovga. Aniqa? Albatta. Muxlislaringizdan juda ham ko'p savollar kelar ekan. Instagramingizga kirib biz bir titkilab chiqdik, yaxshilab. Juda ham qiziq narsalar yozishar ekan. Siz ko'p ham javob bermasa ekansiz ularga. Endi harakat qilaman javob berishga, lekin har safar o'tirib o'tdi javob berishsa, bersak umuman vaqtimiz bo'lmaydi hech narsaga. Ko'pchilik xafa bo'ladi, lekin javob berish o'rniga yangi narsa qo'yadilar. Lekin harakat qilaman, harakat qilaman. Shundoq ham ashula kam yozdim bu yildagi. Demak, birinchi savol Instagramingizdan javob berarsiz balki. Munisa Rizayeva, salom, qalaysiz? Singlingiz bilan tanishtirib qo'ying, yoqtirib qoldim. Singlim hech kim bilan, va alaykum assalom, singlim hech kim bilan tanishmaydi, chunki tanisha olmaydim. Men bilan tanishing, men tanisha olaman deng. Nimaga tanisha olmaydi? Shunchaki aralashmoqchi emassiz. Xo'p bo'ladi, davom etamiz. Ixi, o'qib beraveraymi? Ha. Xafa bo'lish yo'q, sizga. Yo'q, xafa bo'lmaymiz. Komil 1984 degan pulzvetildan foydalanuvchidan. Semiribsiz, ko'z tegmasin. Rahmat. O'zi shunaqa harakat qilmasam semirishga, lekin hali yana 5 kilo kerak semirishimga. Yana semirmoqchiman. Rahmat kattakon, bu kompliment men uchun. Keyingi savol. Munisa Rizayevani o'zlari shu kommentlarni o'qirmikinlar? Hammanglar jon kuydirib yozib yotibsizlar debdi. Albatta o'qiymiz. O'qiysiz, faqat javob yozmaysiz. Qarang. Javobim yozaman. Ba'zan. Ba'zan. Keyingi savol. Munisa opa, sizga muxlis sifatida iltimosim. Iltimos, Ali Otajonov bilan duet kuylang. Juda ham mossiz ovoz jihatdan ham ko'rinish, imij yana shuncha maqtalgan deb yozibdi Ali Otajonov menimcha. Ali Otajonov bilan duet kuylang deyshtdi sizga. Otajonov oilasini juda ham hurmat qilaman. Hammasi iste'dodli san'atkor deb bilaman, chunki xonanda va san'atkor bu har xil men uchun insonlar. Bu insonlar san'atkorlar deb o'ylayman va Jahongir aka Otajonovni juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Albatta, nimaga yo'q. Yaxshi ashula bo'lsa, yaxshi taklif bo'lsa, albatta birgalikda kuylaymiz, o'ylayman. Demak, Ali Otajonov bo'ldi qiling Instagramda o'tirishni, kelib o'zlaridan iltimos qiling. Shaxsiy savol. Ho, Muniya deb yozishibdi. Shaxsiy, o'zi shaxsiy. Muniya, sizni sevadiganlar juda ham ko'p. Ulardan bittasi mana men. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Balki siz nazarga ilmayotgan odamlar orasida sizga mosi bordir. Balki bordir, lekin men o'ylaymanki, o'sha har bir inson bu hayotga kelgandan keyin u yaratganimiz bizani o'zini jufti bilan birgalikda yaratadi. Iste'dodingizga tan berishim kerak debdi bittasi. Lekin tan beraman emas, tan berishim kerak. Bir kun kelib tan bermoqchi iste'dodingizga. Umuman olganda juda ham ko'p kommentariyalar bor sizni kenoy qilmoqchi bo'lgan qizlardan. Men hammasini o'qib bermayman, ular juda ham ko'p. Sizni hammasi kenoy qilmoqchiman. Kenoy qilmoqchi. Men Munisa opadek kenoyim bo'lsa xursand bo'lardim deb. Gaplashamiz. Toping, suhbatlashamiz. Toping, murojaat qiling. Munisaxon, do'koningiz borligini bilamiz. Hozir bir shakar bilan bir test o'tkazamiz. Va shu do'koningizda sotiladigan umuman buyumlarni asl nusxasi va ularni o'sha kopiyasi deymiz. Farqiga borasizmi, farqlay olasizmi, yo'qmi? Bo'ldi, kelishdik. Mana misol uchun soat. Soat. Qaysi biri asli, qaysi biri soxtasi? Mana original, bu soxtasi. Nima uchun? Ko'rinib turibdi-ku. Men bittada bilaman. Siz bittada bilasiz. Javob juda ham to'g'ri. Javob juda ham to'g'ri. Originali rangi ochiqroq, och shampan vinosi rangida bo'ladi va ichidagi chiziqlari ham bunchalik aniq bo'lmaydi. Bunaqa qop-qora rangda ham bo'lmaydi originali bu soatni. Men o'zi soatlarni jinnisiman-da, shu juda ham yaxshi ko'raman, ishqi ozman. Javob etamiz, soat haqida faqat bitta savol. Keyingisi. Birinchisi to'g'ri. Ha, mana. Atar parfyumeriya. Ayollarni juda ham sevimli parfyumeriyalardan.
Bunisi haqiqiy, bunisi podelka. Nimaga? Ko'rim turibdi. Nimasidan? Bizga ham tushuntiring. Men tushuntira olmayman. Tomoshabinlar shunga qiziqishyapti-da, Munisaxon. Buni odam buni tushuntira olmaydi. Men masalan, men bitta deb bilaman. Buni sotib olish kerak bu narsani. Odam buni tushuntira olmaydi. Men tushuntirib o'taman hozir. Qarang, nimaga bu? Nimaga bunisi? To'g'ri, javobingiz to'g'ri, avvalambor. O'sha haqiqiysi, haqiqiysini ajrata olarkanlar. Haqiqiysini rangi ochroq bo'ladi, hech qachon. Birinchi, ikkinchisi mana yozug'i bor-ku. Aha. Men bu yozug'i bo'yicha bilasan-da. Yozuvlari aynan brendni andozasi bo'yicha aniq yozilgan bo'lishi kerak. Hech qanaqa chekkaga chiqib bulg'ashtirilgan yozuv. Kichikligida ham farqi bor ekan-a yozuv. Bor, bor. Davom etamiz. Keyingisi atir bilan soat to'g'ri. Aziz muxlislar, Munisa Rizayevani hech chalg'itib bo'lmayapti. Mana endi hozir ko'ramiz. Ugi. Ugi dermadi buni otini? Xo'sh-xo'sh. Mana bamsi original, bamsi podelka. Demak, tepasidagi original, pastdagi soxtasi. Soxtasi. Nima uchun tushuntirib bera olmaysiz? Tushuntirib bera olaman. Xo'sh. Bu yerda kompaniya o'zi UG kompaniyasi, ularni o'zini logotipi bor bir. Ikki, ularda masalan, Xitoyda u ular ikkita ham, uchta ham harf yozib qo'yadi-da. Originalni birinchi bo'lib turib, mana mexi bor-u ichidagi mexi. U haqiqiy bo'lishi kerak. Ikkinchisi, mana Mamutda UG deb yozilgan o'zini endi logotipini bilaman deyman. Men bu kompaniyalarni shuning uchun menga qiyin emas-da. To'ppa-to'g'ri, faqat yana bitta joyiga e'tibor bermadingiz, andozasiga tikilish uslubi ham farq qiladi. Albatta, endi tikilish uslubi ham farq qiladi. Hali unga yetishmadim. Keyingisiga o'tamizmi? Keyingisiga o'tamiz. Lekin to'g'ri aytdim. To'g'ri aytdingiz, javobingiz juda ham to'g'ri. Javobingiz juda ham to'g'ri. Qo'shim. Munisaxon juda ham hayratda qolyapmiz. Ana endi mana shu shimlarni bir qaysi biri soxta, qaysi biri originalligini bilib bersangiz. Asl va soxtasi. Bu yerda ikkita har xil kompaniya. Chalg'iti bo'lmayapti bu. Bu yerda original menimcha. To'ppa-to'g'ri, bu ikkala soxta shimmi, rasmi? Bu yerda original shim yo'q. Qoyil qolish kerak. Demak, bemalol qo'rqmasdan borsak bo'ladi do'koningizga. Faqat asl mollarni tanlab olish qo'lingizdan keladi. Farqiga borasiz. Keling, keling, men sizni kutib o'tiraman. Masalan, faqat bitta yomon tomoni bor-da. Xo'sh. Qiz bolalarning kiyimida, o'g'il bolalarga yo'q. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Kelinizga tanlab berasiz, uylanganmi? Kelin olib boradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Uylanganmisiz? Uylanganmi? Farzandi ham bor-ku. O'zi mendan kichkinasiz hali. Men o'zi qarib ketganman, bilaman. Yo'q, nimaga siz qarib ketgansiz? Biz shoshib qo'yganmiz. Javob ham tayyor. Biz shoshib qo'yganmiz, siz qarimagansiz. Ana endi sherga navbat bersangiz, aka, sizdan bitta chiroyli sher eshitamiz. Sizga bir ozgina sher o'qitirmoqchimiz o'zbek tilida. Bo'ldi, harakat qilaman. Faqat. Faqat degan joyi bor. Faqat. MTV show. Agar dasturimizni ko'rgan bo'lsangiz, hech narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi. Sizga sher beramiz. Sizga bu yoqdan sizni holatingizni ko'rsatib turamiz. Siz sherni biz ko'rsatgan holatda o'qib berishingiz kerak. Chunki siz kinolarda ham o'ynagansiz, aktyorlik mahoratingiz bor. Sizga boya biza sizni aktrisa, xonanda sozanda, bastakor, tanishtirmadik. Ta'rif bermagandik. Sizga she'r taqdim etamiz. Siz faqat mana bu qog'ozda yozilgan emotsiyalarni o'qib berishingiz kerak bo'ladi. Munisa Rizayeva, marhamat. Aziz teletomoshabinlar, demak, Munisa Rizayeva ijrosida ajoyib she'r, marhamat. Marhamat, Munisa xonim. Chiroyli obrazda bir o'qib bering. Boshladik. Tomoshabinlar juda ham hayron qolsin. Hozircha bunga qaramaysiz. Hozir boshlayvering. Men ko'rsatgandan keyin bolalik kunlarimda uyqusiz tunlarimda ko'p ertak eshitgandim. Soylab berardi buvim esimda o'sha damlar. Mana. O'zi o'char g'ilamlar, Tohir Zuhra yoril tosh, oyni uyaltirgan qosh. Keyingisiga o'tamiz. Otboqlagan qanotlar, beqanot uchgan otlar. Baxtiyor bilan o'g'ul. Qiz bo'lib ochilgan gul, so'ylaguchi devorlar, bola bo'lib qolgan chollar. Buvimning har qissasi, har bir qilgan qissasi fikrimni tortar edi, havasim ortar edi. Har bir qilgan qissasi fikrimni tortar edi, havasim ortar edi, tinglar edim betinni. Uzun tunlar yotib jim.
Korku. Korku. Kılar idi her geçin. Cembil degen tamamda. Has. Cüda kaldığım zamanda kullar istiyor. Kıldılar. Cenge kırıp koşullar. Uruşu boyu kullar. Dünyanı kan kıldılar. Dinçlik tükep açıldı. Bana. Kengiz. Dinçlik tükep açıldı. Memleket kaldı sildi. Dehşet içine yanıp kan. Kartama kıldım ferman. Münisa Han yeterli. Ala derecede. Acayip, acayip. O çıkını etsek. Kutulmagan. Acayip. Hakikaten hem zor istedadınız var. Yani iki çoğu bir arası da. Ne koşuk etip yürürsünüz bilmiyemem. Qanaqangi iste'dodingizni bekorga sarflamasdan albatta yana yangi kino ham kutib qolamiz sizdan. Rahmat. Zo'r o'ynashingiz kerak bo'ladi, lekin o'shanda ko'p kutgan bo'lamiz. Munisaxon shartlarimiz bilan qiynab qo'ymadikmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Agar imkoniyat bo'lsa, bugungi dasturimizda bitta jonli ijroda chiroyli bitta qo'shiq eshitsak sizdan. Biz doim tayyormiz. Marhamat. Munisa Rizayeva. Doim tayyor jonli ijro uchun. Marhamat. Munisaxon, ajoyib tarona uchun katta rahmat. Boshimiz osmonga yetdi. Mana bu gullar sizga. Rahmat. Bu sizga konsertingizda bundan ham katta buketlarni olib boramiz sizga. Ilohim. Nasib qilsa. Nasib qilsa. Rahmat. Bugungi tashrifingiz uchun katta rahmat. Salomat bo'ling, ijodingizga muvaffaqiyatlar. Rahmat, kattakon. Sizlarga ham kattakon rahmat bizni taklif qilganingiz uchun. Sizlarni ko'rsatuvingizga rivoj tilayman. Omad hech qachon sizlarni tark etmasin. Muxlislarimizga ham hammaga tinchlik, sog'lik, salomatlik, baxt, quvonch va albatta bu yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Rahmat sizga ham. Salomat bo'ling. Yangi yil omadli kelsin. Sog' bo'ling. Munisa Rizayeva. To'g'riga chiqib ketaverasiz. Aziz teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi MTV shouni navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. So'nggi paytlar ko'zlaringdan ne uchun
o'zimni ko'ra olmadim. Negadir so'nggi payt orzularingda men o'zimni ko'rmadim. Nahotki shodligimiz umrim tugatib sevgimiz sarson aylading. Shuncha yillar qurgan sevgi qasrini bir zumda vayron aylading. Mayli mendan ket, bo'ldi bir xato. Yolg'izlikda men toparman davo. Balki hammasi bo'lar edi o'zgacha. Seni tanloving bo'lganida boshqacha, bo'lganida boshqacha. Ham yillar men seni unutolmadim. Sababsiz ayrilib yongan ko'ngillar dardiga chiday olmadim. Tunlar yonma-yon yongan yulduzimiz negadir yolg'iz bugun. Baxtli parvoz etgan osmon qo'ynidan uzilib ketdim butkul. Mayli mendan ket, bo'ldi bir xato. Yolg'izlikda men toparman davo. Balki hammasi bo'lar edi o'zgacha. Seni tanloving bo'lganida boshqacha, bo'lganida. Mayli mendan ket,